Jizzaxda yuz bergan dahshatli avtohalokat natijasida 5 kishi vafot etdi. Mazkur avtohalokat joriy yilning 21-noyabr kuni Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Fayzobod mahallasi hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 avtomobil yo'lida qayd etilgan bo'lib, 2003-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Isuzu rusumli avtomashinasida yo'l harakati qoidalariga amal qilmasdan harakatlanishi oqibatida Lacetti bilan to'qnashuv sodir etgan. Natijada Lacetti avtomashinasining haydovchisi 2002-yilda tug'ilgan fuqaro hamda mashinaning salonida bo'lgan 4 nafar yo'lovchi turli xil og'ir darajadagi tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etishgani aytilmoqda. Hozirda ushbu holat yuzasidan Jizzax viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Haydovchi yo'l belgilariga bo'ysunmasdan harakatlanganligi uchun 5 nafar insonning bevaqt o'limiga sababchi bo'ldi. Shu o'rinda hurmatli yurtdoshlar, avtomashina boshqarish jarayonida yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Biz vafot etgan marhumlarning oila a'zolariga chuqur hamdardlik izhor etamiz.